Ha, boshlang. Buraya. Tugatganingizdan keyin savol javob qilib, buyog'i har doimgidek suhbatni davom ettiramiz. Hop. Suhbat manfaatli bo'lsin. Nima bo'lsa ham. Nimadir osaringiz. Xursand bo'lgan bo'lardim. Bugun har doimgidek qilmayman. To'liq kitobni qilib berolmayman ekan. Chunki o'zim boya qaytarib chiqqanimda 100 bet, 105 bet to'g'rirog'i. O'shani o'zini tahlil ham ancha vaqtga borib qo'yar ekan, o'shani o'ylab ko'rib shunga qarab yana ma'qul deb o'yladim. Endi kitobdan boshlasam, kitob ko'rib turganlaringizdek iBook'dan chiqqan yangi nashr, yaqinda Nuriya Chelini Qalb iffati. Birinchi muallifga qiziqaman. Har doim o'qigan kitobimda muallifga qiziqib ko'rgandim. Shunaqa ham rostdan ham o'zi yozgan asarga mos ayol ekan. Rasmiy ham chiqmas ekan hatto. Shunchalik o'zini iffat hayoda saqlar ekan. Anjumanlarga ham bormas ekan. Turk ayol. Shunaqa ham iffatli ayol ekan. O'sha asarni yozganiga yarasha ayol ekan. O'zidan o'sha birinchi so'z o'zidan ham bilsa bo'ladi. Sen farishtalar suygan chechaksan, gullarning eng go'zalisan. Bu Maryam onamiz haqidagi asar bo'lib, unda umuman olganda faqatgina Maryam onamizni iffatlari haqida emas, balki inson uchun kerak bo'lgan qalb iffati haqida. Qalb iffati inson ko'p o'ylab ko'rmagan hali qo'l urib ko'rmagan narsa aslida. To'g'ri, hamma ham biladi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgandek, hayo iymonning bosh shu'basi deydi. O'shanday, lekin biz qalb hayosini o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Bu asarni o'qib ko'rib o'sha narsani o'ylab qoldim. Bugun boshqacharoq o'sha chizib ketgan joyim gapirmoqchiman. Menga asarni eng anaqa boshlanishi yoqqani hayoyam, umuman olganda farzanddagi iymonni paydo bo'lishi, ota-onani tanlanishidan boshlab hammasi Alloh taolodan, lekin endi farzandni tarbiyasi uni tug'ilishdan emas, uni paydo bo'lgan kunidan boshlab yaratilishi kerakligi. Inson o'zini tarbiyalayotganda ham, hamma narsaga qo'l urayotganda, gunoh yoki savobga qo'l urayotganda, gunohdan chetlanayotganda, savobga yuz burayotganda ham o'sha narsani unutmaslik kerakligini tushundim. Sababi bunda shunaqa chiroyli qilib yozilgan o'sha narsa. Aytibdi, homila Allohning hay ismi ila yuklangan ilohiy sir. Homiladorlik qanchalik yashirilsa, Xudoning siri saqlanadi. Bola ham odobli bo'ladi. Degan o'sha joyi. Hattoki mana bu yerda aytyapti. Mana bolam deyapti, uning hayoti tug'ilishi bilan emas, borligi ma'lum bo'lgan soatdan boshlangan. Bir mas'um qalbning kaliti 9 oy onaga topshirilgan edi. Ona yo ma'naviyat bilan u eshikni ochib 9 oylik sayru suluqni amalga oshiradi, yo qulfga qo'l urmay 9 oy gunohlarga tayyorlaydi. Bu davrning asosida bir narsa bor edi. Endi boshlayman. Asosiy narsaga o'tib ketamiz. Insonni kamolotga yetishida, uni umuman shaxs bo'lib tanilishida tarbiyani o'rni judayam o'rinli ekanligini, ya'ni butun bir hayotni mazmunini egallab berishi hammaga sir emas. Lekin hozirgi onalarimiz umuman olganda ko'pchilikda to'g'ri, ochiq aytganda farzandni tarbiyalashda uni ona homila davridan tarbiyalash kerakligini bilavermaydi. Qarmish degan joyi bor. Ya'ni har bir ayol albatta ona bo'ladi. O'sha narsani o'ylab butun hayoti davomida harakat qilish kerakligini,
Her bir kuni, her bir farzandlanishi, farzandni qanday bo'lishi onaga bog'liqligini shunaqa chiroyli qilib yoritib bergan bosh qismi deb oxiriga o'tib ketsam bo'lmay qoladi, boshidan aytyapman shuning uchun. Er va ayolning munosabati qanday bo'lishi kerakligi, o'shanday jihatlariga ham chiroyli e'tibor berilgan, lekin ko'proq qizlar o'qishi kerak bo'lganligi baribir seziladi insonga, chunki har bir ayol farzand tarbiyasiga, oilaga, jamiyat hayotidan ko'ra 70% hayotini tikishi kerak deb hisoblaganman har doim. O'shanday hisoblaganim uchun ham ayol kishi o'qishi kerak ekan deb o'yladim. Har doim biz ketadigan jihatimiz u ham yozayotgan bo'lishingiz kerak. Yana men aytib ketaman, tahlil qiladigan zo'r joylarini. Hali iffatga yetib bormayapmiz. Farzandni tarbiyasida iffatni o'rni, iffatni farzand tarbiyasida onaning iffat o'rnini ko'rsatib bermoqchiman faqat. Eshityapsizlar ha? Menimcha men qandaydir ovoz qilmayapman-da. Albatta eshityapmiz. Qolganlarni o'chirib qo'yganman. Adminlar yoniq faqat. Ha, shovqinim eshitmayotganimga so'radim. Avvalgidek bo'lmasin dedim-da, ko'plar mikrofonni yoqib qo'yadi, videolarni yoqib qo'ydi. Keyin mana bu narsa yoqdi-da, onaning niyati bolaning ma'naviy hayoti uchun atalgan duo bo'ladi. Rostdan bolani farzandni qanday bo'lishi onaning duolariga bog'liqligi, umuman duoning qanday kuchi borligi insonni hayotida. O'zi bilamiz, duo bilan taqdirini o'zgartiramiz. Duo bilan hayotimizni yaxshilaymiz. Duo bilan ma'lum balolarni qaytaramiz. Lekin bunchalik duoni kuchliligini, umuman yomon odamlar o'zi qaydan paydo bo'lishini men kichikligimda ko'p o'ylardim. Nimaki odamlar shunaqa qiladi, bunaqa oson yo'llari ham bor-ku. Hayotda nimaga murakkablashtirish kerak deb ko'p o'ylardim. Anaqa kimlardir tanlayotgan yo'li oson, lekin javobi qiyin bo'lgan yo'lni tanlayotgan bo'lsa. Hozir shuni ko'rib, o'qib tushunib qoldim. Duoning kuchini, umuman dinimizdagi ko'p narsaning ahamiyatini to'liq bilmasligimiz orqali ko'rdim mana shu asarni. Men ko'p o'qidim, shuni bir marta emas, ikki marta emas, uch marta o'qidim menimcha shu asarni. Keyin yana yoqqan jihati bu kimdir anaqa qilib o'qigan bo'lsa, men 9 sinfimda o'qigandim ilk bora Qur'oni Karim tafsirini. O'shanda Oli Imron surasi bilan Maryam surasi teng keladi. Oli Imron surasi 3-chi sura Qur'oni Karimda. Maryam surasi 9 yoki 7 adashmasam. O'shanda o'sib ketma-ket kelganda o'shanda o'zi hammasi juda ham chiroyli yoritilganda, lekin ochilmagan narsalari Maryam onamizga, Hanna onamizni unaqa bo'lganda, homilador bo'lganliklarida jarayonlar unaqa ochilmaganda, o'shanda mana shu narsalar yo'qdi. Men o'qib beraman. Onalikni anaqa joylarini shunchalik ham chiroyli berilganini. Aytayapti-da. Ko'ksin mana bu aytibdi, yo'li uzun, fursati oz edi. Farzandimni 9 oy zoyi bo'lmasligi kerak edi. Men o'sha so'zni o'ziga rosa qurbon bo'lib ketdim, shu so'zga rosa yoqdi. Rostdan 9 oy Allohga qurbat hosil qilish vaqti deyilgan, ya'ni Alloh bilan yaqinlikni. Yaqin degani Alloh taolani qalb ko'zi bilan xuddi oldida bir insonni qanday ko'rib, bir insonga qilayotgan qilig'i, harakatidan uyalsa, o'shancha uyalish. Aslida undan da ko'p uyalish deyiladi. O'sha yaqin hosil qilish qanchalik kerakligini, o'sha 9 oyni zoya qilmaslik uchun shunchalik kurashgan onalarimiz borligini, shunchalik biz islomdagi onalarimiz qanchalik ma'rifatliligini ko'rdim. Mana shu so'zni o'zi ham juda ham hayotimni o'zgartirib yubordi. Farzandimning 9 oyi zoya bo'lmasligi kerak edi. Demak, o'sha 9 oy muddat faqatgina uni og'rig'i yoki kuchi bilan emas,
uni ma'naviyati, bolani o'sha yerdagi ma'naviyati, umuman olganda oxirat hayotini o'ylash kerakligini, uni butun bir dunyodagi hayotimiz, oxiratga yetib boradigan hayotini o'ylash kerakligini ko'rdim. O'shanda aytibdi, ko'ksimda 9 oylik uzlatdi edi Maryam. İkimiz Alloh taolo huzuriga bir bo'lib yo'naldik. İkimiz zikrni beraber boshladik. Ya Alloh, ya Rahmon, ya Hannon, ya Mannon, ya Dayyon, ya Sultan. Bu yer ham mayli shunchalik hali tug'ilmagan farzandi bilan zikrni boshlab Allohni qornidagi bolasida joq Allohni mehrini shunchalik joy qilib berayotgan onamiz tug'ayotgan paytida ham bu qadar chiroyli qilib ko'rsatgan mana bu Oli Imron surasi Imron oilasi degan ma'noni aytadi Qur'oni Karimdagi sura. Chunki umuman Imron oilasida bo'lgan voqealar ta'riflab bergan Imron onamiz, Imron otamiz Imron bilan Maryam onamiz tug'ilgan. O'shanda Imron o'lib qolgandagi jasoratiga qoyil qoldim. Sabr qilishim zarur ediki, farzandim sabrli bo'lsin. Bandalik uchun avvalo sabrga ega bo'lishi kerak. Qaysi jihatga ega bo'lsa, qanchalik Allohga yaqin bo'lishini bola tug'ilmasdan o'ylaganiga shunchalik aniq qissa bo'ladi. O'rnak osarzirli jihati bor edi. U qurbon edi. Har oni qurbi on edi. Unga yaqin bo'lish kerak edi, deyapti. O'sha narsaga yaqin, ya'ni Alloh taologa yaqin bo'lish uchun u sabr qildi. U bolamizdan shunday qilish kerak edi, deydi. Men mana bu joyi yoqdi, juda ham menga. Olami arvoh yo'lovchisi ona deb atalgan Sirot ko'prigidan dunyoga keladi. Tug'ilish tantana edi. Tug'ilish ikki olamning onada uchrashishi edi. Bu onada onaning tortgan dardi, bu onda onaning tortgan dardi vahiyning og'irligidagi mashaqqatga o'xshardi. Bu lahzani vujuddagi og'riqni his qilib emas, Alloh bilan pardalar ortida roz aytish bilan o'tkazish kerak edi. Endi bu qanchalik narsa, ya'ni insonga bog'liq bo'lmagan narsa, baribir bu narsada bo'layotgan og'riqqa insonni ong jihatdan ko'p menimcha 80%dan ko'p e'tibori ketsa kerak baribir. Lekin men o'ylab ko'rdim o'sha narsada haqiqatda Allohga, Robbiga shu qadar yaqin odamlar og'riqni his qilmaydi, uyqu bilmaydi degan rostligini angladim. Shunchalik yomonaqi bo'lganidan og'riq emas. U paytda Alloh bilan shunchalik uchrashayapmanmi, Alloh bilan rozi aytib o'tkazishim kerak deganini o'ziga ham qoyil qoldim. Mana bu yerda ham shunchalik chiroyli ta'riflagan onamizda tug'ish ayolga berilgan qurbat imkoni edi. Asmoi Husnaning ayoldagi zuhuri. Uni anglash fursati edi. Asmoi Husna bilamiz, Alloh taolaning 99-ta ismi. Alloh taol toqlikni yaxshi ko'radi, shuning uchun 99-ta. O'sha ismlarni birda jam qilish fursati deb aytayotgan o'ziga shunchalik bitta farzandni dunyoga keltirib, uni kamolga yetkazish, uni o'zini tantanaday kutib olish bu ma'naviyatli onalarningina qo'ldan keladi. U faqatgina musulmon, islom ayolini qo'ldan kelishiga ishondim. To'g'ri, hozir bilaman, o'zbek ayollaridan ko'ra ko'proq boshqa davlat ayoli qattiq harakat qiladi, farzandi tug'ilishdan oldin unga boradi, bunga boradi, aqliy salohiyatiga ishlaydi, psixik holatiga ishlaydi, to'g'ri? Lekin biz o'shalarga havas qilayotganimizda qanaqa buyuk ma'naviyat, buyuk bir insonlardan kelgan dinni sohib ekanligimizga, musulmon bo'lganimizga, aslida bizda hamma narsa qonun qoida qilib allaqachon Alloh tomonidan belgilab berilganini, biz qachon go'zal bo'lish xohlasak, nimada yaxshi bo'lish xohlasak o'zimizda yetarli ekanligini ko'rib, rostdan ham faxrlandim bir tomondan. Bunaqa onalarimiz borligi. Men orzu qilayotgan kelajakda mana shu insonlar meni dinimda borligidan faxrlandim lekin. Mana shu yerda ham shunaqa chiroyli qilib aytibdi. O'zimni barzaxdek his qildim. Yuborganga yuqindim. Ya'ni yuborgan Allohga yuqindim deyapti. U yo'qdan bor qiladi. Zikr qildim. Yo Xoliq, bir tomchi suvga hayot baxsh etadi. Yo Hay, lahta qonga jon beradi. Zikr qildim. Yo Muhiy, bilmagan bir kishim uchun menga muhabbat va shafqat yuboradi. Zikr qildim. Yo Rahim, yo Vadud. Hammasini aytdim. Shunchalik xalas qildim. Men eshitgandim, onalarimiz ro'mol o'rash jarayonining o'zida
shunchalik nomahramni muhayyo qilar ekanda 99 ismini to'liq aytib o'ranar ekan. Har doim o'sha narsaga erishaman deb niyat qilardim. Mana shuni o'zimni ko'rib qoyil qoldim. Hatto tug'ish jarayonida Allohdan o'qitib, shaxsiy qanoq qilib turibdi dedi. Qiz oy zikr bilan uni farzandimdan uzoqlashtiryapti. Huzurbaxshlikni ko'rmasligi kerak edi deyapti. Ya'ni shayton mana shunday huzurbaxsh deyapti. Biz og'riq bilan kechadi, qiyin deymiz. Aslida u huzur oldim o'sha narsadan deyotganini o'zi kim rosa faxrlanib ketdim shunaqa ayollar borligidan. O'sha narsani ko'rmasin deb shaytondan panoh qilib shu 99 ta ism bilan najot tilagan ekan. Uni bilamiz, o'zi sahih hadislarda Al-Buxoriy qan sahih hadislar to'plamida keltirilgan. Hamma bola tug'ilgandan yig'lar ekan. Tug'ilganda yig'lashining sababi shayton tegadi bu bolaga. O'shaning uchun shaytonni yomonligidan qo'rqib bola yig'lar ekan. Bola dunyoga kelganda yig'laydi, u narsaga, bu narsaga deb sabab qidiriladi. O'sha sabab payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, bolaga shayton tekkanda yig'laydi. Lekin Maryam onamiz va uning o'g'li Iso yig'lamagan, chunki ularni shunchalik onalar ko'targandan keyin unga shayton yaqin bora olmaganiga hech ajablanib bo'lmaydi. O'sha narsani o'zi shunday onalar tuqqandan keyin u yerga shayton borishi mumkin emasligi sezilib turibdi. Keyin yana yoqqan narsa, shunchalik ona bir ayolda matonat bo'lsa, Hanna onamizdek bo'lar ekan. Shunchalik niyat qilib, tug'ilishdan oldin niyat qiladi Maryam onamizni o'g'il bola bo'lishini xohlaydi. Uni hali tug'ilmasdan Imron turmush o'rtog'iga rozilik olmasdan ko'ngliga to'yib Baytul Maqdisga ana qilaman, nazir qilaman. Alloh taologa bag'ishlayman deydi. U nazir bo'lgan qiz Maryam onamiz qiz bo'lib tug'ilib qolgandan keyin ham u hatto doyalar ismidan boshqa ism qo'yamiz, qiz bolaning ismini, o'g'il bolaning ismini qo'ymaymiz degan ham yo'q. Men niyat qilganman, Maryam ismini qo'yaman. Hatto nazarimdan qaytmayman deb niyat qildi. U ham bir matonatdi, rostanam agar o'sha davrni, o'sha paytni holati bilan qaraganda 400 o'g'il bola o'qiydigan Baytul Maqdisga bir qizni hadya qilish va hech qachon mana shu paytgacha biron bir qiz bola o'qimagan, hatto o'sha davrda shunchalik yozilgan qizlar o'qishi mumkin emas ekan, xat savod tanishi, qalam ushlashi mumkin bo'lmagan davrda o'sha qalam ushlab ilm o'rganishi kerakligini bilib turib, o'sha yo'lga qo'yib berish hamma onani ham qo'ldan kelmagan bo'lardi baribir. O'sha nazardan ham qaytmaganligi. Hali Maryam onamizga o'tmadim. Uning onalari qanchalik ma'naviyatligini ko'rib, qo'yib dedi. Aytibdi, qiz bola o'g'il mana shuni yer ham yoqdi. Har bir qiz haqida shunchalik chiroyli o'ylagan ekan ayol kishi bo'lib o'zi ham. Mana xafa bo'lyapti. Maryam onamiz tug'ilib qolganda, endi qiz bola bo'lgani uchun men dardlarimni Allohga aytaman der va jim bo'lardi yoqib payg'ambar. Dardim sohibi eshigiga chopdim. Ruhim yig'larkan, qalbim til bo'lib to'kildi. Robbim, men qiz ko'rdim. Qiz bola o'g'il bola kabi bo'lmaydi. Qiz ojiz, qiz zaif, qizning qalbi nozik, yuragi tez og'riydi. Qiz ruhiyati zarif, darrov sinib qoladi. Qiz shafqatlidir, shafqat ko'rishni xohlaydi. Qiz marhamatlidir, marhamatga ehtiyoj sezadi. Qiz nozanandir, noz qiladi. Qiz asralish, mashaqqatlardan uzoq bo'lishni istaydi. Shunchalik qiz bolani to'g'ri ta'riflayapti uni sifatida. Rostdan qiz bola shunday bo'ladi. O'shaning uchun qiz yigitdek bo'lmaydi. Endi nima qilay? Rostdan Baytul Maqdisga uni nazir qilaymi yoki qaytib olayman? Yetimdan qaytim kelmayapti deb shunchalik duo bilan so'raydi. O'shandan keyin o'zlari kasal va tuqqandan keyin anaqa o'zi nimjon bilsa kerak, xuddi bu ham o'zi Maryam onamizni o'zini tug'ilishi ham xuddi Iso payg'ambar tug'ilishi bo'lgan. Zakariya Imronning yoshi ham oshgan, 80 dan oshgan. Hanna onamiz ham 80 dan oshgan bo'ladi. Endi qaraganda farzand ko'rish shunchalik qiyin bo'lgani uchun ham vujudi ko'tara olmasdan farzandi tug'ilgandan oz o'tmasdan yashamaydi Hanna onamiz. Shuning uchun ham shunchalik qayg'urayotgan bo'ladi. Nazarimni deydi, topshirib ketishim kerak deydi.
men Xudoga shukr qilaman, shunchalik farzand so'rab genomda farzand berib, uni dunyoga topshira oldim. Endi uni o'zim nazar qilgan joyga topshirishim kerak deb niyat qilib, o'sha joyga topshirishni o'ylaydi-da. Alloh taolaning irodasi bilan shunchalik duolar, shunchalik niyatlarda pokligidan Zakariyo alayhissalomga u payg'ambar bu Hanna onamizni, singlisi Isha onamizni turmush o'rtoqlari payg'ambarliklari uchun Baytul Maqdisda egasi bo'ladi. Baytul Maqdisga topshirishdan oldin Zakariyo alayhissalomdan so'rab, qo'rqib duo qilib turadi. Zakariyoga vahiy kelib, agar Alloh taolo qabul qilsagina qabul qilishi mumkinligini bilib duo qilib turadi. Allohim shuni nazar qilganman, olgin deb duo qilib turadi. O'sha pok duoni sababidan Zakariyo alayhissalomga vahiy keladi va Maryam onamizni keyin Baytul Maqdisga qabul qiladi. Hozir. Keyin yaxshi u vafotlaridan keyin xolalari Hannaning qo'liga o'tadi Maryam onamiz. O'shanda ham shunchalik fitna zamoni bo'ladiki, o'sha balani o'zini Maryam onamizni o'sha zamonni fitnalaridan ozod qiladigan, o'sha davrni xalqini ozodligini ta'minlaydigan, keyinchalik qirol bo'ladigan, o'sha davrda qirol bo'ladigan Masih payg'ambar, ya'ni Masih degani otasiz tug'ilgan, ya'ni pok Bakara qizdan tug'ilgan farzand degan ma'noni bildiradi. Shuning uchun Iso Masih deyiladi. Iso Masih tug'ilishini bu paytlar ismi aniq bo'lmagan, tug'ilishdan oldin, tug'ilishdan biroz vaqt oldin aytiladi. Shuning uchun Masih deymiz. Masih payg'ambar kelish aniq bo'lganligi sababidan ham u Sulaymon va Davud alayhissalomni nasabidan bo'lishi kerak bo'lganligidan, o'sha nasabga Imron oilasi kirishidan hamma Maryamni boqib olishni xohlaydi. O'shanda Maryam boqib olish xohlaganda ham qura tashlash bo'ladi. Qura tashlanganda Zakariyo alayhissalom hamma bilsa kerak qalamni o'zi yozgan payg'ambar hisoblanadi. Ham ilk bor qalamda yozgan Idris payg'ambar bo'lsak, qalami o'zi yozgan, ya'ni qalamga yoz deganda qalam o'z-o'zidan qo'l tegmasdan yozadigan payg'ambar Zakariyo alayhissalom bo'lgan. Shuning uchun ham qalam tanlash bo'lgan. Hali pok, ya'ni aqli yetmagan, shayton yaqinlashmagan hali kichik bolalarga aniqlatadi o'sha qalamni. O'shanda ular Zakariyo alayhissalomni tanlaganda, bu o'z ilohiy qalam bo'lsa, bu bilan tanlamaymiz deb qalamni suvga tupurish va suvda qaysi qalam cho'kmasdan qoladigan bo'lsa, o'sha Maryamni, Maryam onamizni boquvchisi bo'lishi ko'zlangan bo'ladi. O'sha maqsad bilan tashlangan suvda Zakariyo alayhissalomni qalamlari cho'kmasdan qoladi. O'zi Zakariyo alayhissalom suvda bemalol yura olgan payg'ambar, kimdir agar payg'ambarlar tarixini o'qigan, eshitgan bo'lsa, shunchalik iymonlari to'kis bo'lgandan suv o'zida Zakariyo alayhissalomni ko'tarib turgan, cho'kmagan. Shuning uchun ham shunday payg'ambarni qalami cho'kmasligi, umuman o'zi qalamni shunday yozadigan zotga boquvchi bo'lib Maryamni olishi shart bo'lib turgan davrda ham, fitna zamoni bo'lganidan ham, hasaddan, kindan ham qura tashlash bo'ladi. Bu aslida Allohning narsasiga qarshi chiqishdi, chunki bir inson o'zi aniq o'sha narsaga loyiqligi bilinib tursa ham, men ham qilishim kerak deb da'vo qilish ham aslida bu iymon zaifligidan bo'ladi. Men doim ham shunaqa hisoblayman. Agar biror narsaga o'zim loyiq bo'lmasam, boshqa inson loyiqligini sezsam, ortga chiqib qo'yishim to'g'ri deb hisoblayman. Shuning uchun ham mana shu yerdagi narsa ham meni bir achchiqlantirgandek bo'ldi. Keyin yana ham tarbiya olishimiz kerak bo'lgan narsa yo'qdi. O'shani qizini shunchalik chiroyli qilib katta qilgandan keyin va'dasida turib Baytul Maqdisga borgandan keyin biror marta yosh bola o'ynasin deb ko'chaga chiqarish yoki biror bir uyiga qayta olib kelish bo'lmadi. Shunchalik ham insonni
mardligiga qoyil qolsardir ekan mana shu narsadan. Ko'p narsa bo'lsa bo'ladi. Baribir mardlikni o'rganish men hatto eng qadrlaydigan narsa mardlik bo'lsa o'sha mardlikni o'rganaman shundan yana ham. Sen Maryam onamiz o'shanda Zakariya alayhissalom Maryam onamizni 6 yosh bo'lganlarida Baytul Maqdisga olib ketadi. Chunki u chaqaloqligidan Baytul Maqdisda baribir uni katta qilib bo'lmasdi. 6 yoshgacha katta qilinadi, katta qilib Baytul Maqdisga topshirilganda Baytul Maqdisda alohida xonasiga olib kirib, faqatgina Zakariya alayhissalom kirib chiqishi mumkin bo'lgan holda ustidan qoflab, kirib, qoflab chiqib qaraydigan bo'ladi. Shunchalik ham kichik 6 yoshligina qiz bo'lishiga qaramay, boshqa nomahramlarni nazaridan saqlaganligiga o'zimga bir tomonni achinib qo'ydim. Shunchalik ham nomahramni nazari shunchalik og'ir yukligini 6 yoshli qizda bildirgan payg'ambarlarda ummatda bo'lib turun, o'sha narsaga amal qilmay yashashimizga o'zimga bir qadamimiz keyin o'sha yerga kirganda fitna boshlanadi. O'zi qorindaligidayoq fitna boshlanib, bu qari ayol bilan qari erkakda qanday bola turishi mumkin, bu bola emas, bu shayton bir narsa deb shunchalik fitna qilinganda Xudodan deb ko'rgan insonlari farzand bo'lganini matnizi qattiq aslo bilan ikkarsonni ilonni kiritib yuborganda shunchalik Allohni suygan bandalariga hech narsa yaqinlasholmasligini ko'rdim. Maryam onamizga ikkalasi bu uchta mahluqot ham hech narsa qilolmaydi. Keyin hamma ko'rib hayron bo'ladi. Shunchalik yozuvni qiz bola bilmaydi. Alloh taolo yozuvni qiz bolaga singdirmaydi degan aqida bo'lgan ekan o'shanda shunchalik xalqni ongi singib qolgan Maryam onamiz kichikligida o'sha narsani Zakariya alayhissalom Maryam yoza oladi, Tavratni yozib ham o'qiy oladi deganda hech kim ishonmaydi. O'sha Baytul Maqdis ulug'lari imtihon qilib ko'rganda u qalamda yozish uchun har bir qalamga qo'l tekkizganda ololmaydi. O'sha qalamlar sinib ketaveradi. O'shanda ana bu qanday xattot bo'ldiki qalami sinib ketadi deb hamma xoxolab kulganda Maryam onamiz shunchalik chiroyli qilib yosh aql bilan javob beradi. Alloh taologa men har kuni duo qilaman. Haromga qo'limni tekkizmagin deyman desa hamma jim bo'lib qoladi. Chunki Baytul Maqdisda birorta ulug'ni qalami o'z puli bilan kelmagan, kimnidir hadiyasi yoki o'g'irlangan qalamlari bo'lgan bo'ladi. Shunchalik ham Alloh taolo bir insonni haromdan saqlayman desa, shunchalik saqlab qo'yishini ham guvohi bo'lamiz mana shu yerda. Keyin Maryam onamiz u yerda katta bo'lib, 12 yoshgacha har kuni shunchalik chiroyli qilib yozgan bandaning hayoti deydi, tun bilan kunning o'rtasidir. Ya'ni kun keladi, tun kiradi. Kunda ilm mashaqqatida, tunda zikr mashaqqatida o'tgan nafsgina o'zini qutqara oladi dedi. O'zini qutqarish endi hamma biladi, jahannamdan azob qilish. O'shunday qilib kuni kunlari ilm bilan, tunlari zikr bilan o'tadi onamizni. O'sha bilan yetib borib, 12 yoshga yetganida endi shunaqa chiroyli ta'riflagan, agar kimdir hijob o'ramagan bo'lsa, ko'ngliga tegib qoladi, lekin endi Alloh taolo niyat qilgan bo'lsa, hamma niyatiga yetkazadi. Men ham juda qattiq xohlab, kichikligimdan xohlab, uzoq muddat erishgan narsa u. Shuning uchun agar kimdir anaqa qilmagan bo'lsa, eshitayotgan oramizda qizlar bo'lsa, ana qilmagan bo'lsa xafa bo'lmasin, lekin shunchalik hijobni ulug'ligini chiroyli qilib tasvirlab qo'yibdi. O'sha narsada ham onalarimizdan o'rnak olishimiz kerak degani ko'rdim. Mayli, o'sha yerdan hosil topmadim, lekin mana bunday deyiladi. Shunchalik otasidan yuzga kirgan Zakariya alayhissalom endi otasini o'rnida otasi bo'lib turgan insondan hayo qilib 12 yoshlarida Maryam onamiz balog'at ketgan belgisidan keyin parda tutib, pardani ortasidan roza aytib gaplashganliklari, keyin hijobga kirib, shunchalik chiroyli qilib ta'riflab beryaptiki, aytadi, bir ayol bilan bir erkakning suhbati ochiq ravshan bo'lishi ham shaytondandir. Shayton qonadigan ishlar Allohga hech qachon xush kelmas deydi. Mana shu narsalarda hayo qilish, bir nomahram bilan suhbatini chegara qilish shu qadar buyukligi
ayolunu yükseltiradi. Ayolunu hayvasigini yükseltiradi. Ayol çiroy bilen çiroyli bolup qolganida bütün dünyanın ayolları çiroyli bo'lgan bo'lardi. Lekin ayol qalb bilen çiroyli bo'lardi. Shunaqa çiroyli taraflab qo'ygan. O'shanda qoyil qoldim rostdan ham bu shunday bir xonada o'tiradiki Maryam onamiz u xonaga hech kim kirmaydi. Hech kim nazar sola olmaydi. Uni derazalari yo'q. Hech kim bir nigoh tashlab qo'ysa xijolat tortadigan holda emas. Shunda ham shunchalik Alloh taolani sevgisi bilan Alloh taolaga bo'lgan haqiqiy latif ishonchi bilan hatto payg'ambardan Alloh taolani payg'ambaridan hayo qilib bo'lmasa payg'ambar bir xayol bilan qaramaydi, yomon nazar bilan qaramaydi u qizga kichikroq qiz. Shunchalik o'zi payg'ambar aytmasdan, kimdir unga o'rgatmasdan hijobga kirib o'sha narsa qiladi, keyin hijobni shunchalik buyukligini aytadi. Topmasam bu markaga o'sha joyini olib topib beraman. Keyin mana bu taom yetkendi, shuni o'zimga anaqa qizametga qilib qo'ydim-da, hamma ham anaqa qilsin deb aytmoqchiman. Juda ham yaxshi ekan. Biz taom yeb, masalan, yaxshi duo qilamiz, ichimizni o'tkazib, lekin shunaqa chiroyli duo bor ekan. Taom Maryam onamizni Alloh taolo o'z-o'zidan ovqatlantirgan, hamma bilsa kerak buni. Jannat taomlari hatto kimdir olib kirmasidan oldilarda farishtalar tomonidan paydo qilingan. O'shani bo'lgandan keyin aytibdi, mana shunday chiroyli duo qilar ekan, yo Razzoq, meni bu taomlar bilan rizqlantirganing kabi muhabbating bilan rizqlantir. Shunchalik chiroyli duoligiga qoyil qoldim rostdan ham. Allohning muhabbati bilan rizqlanish butun dunyoning ne'mati bilan rizqlanishdan buyuk baribir. Shuning uchun ham bunaqa chiroyli duo faqat shunaqa onalardan paydo bo'lishiga ishonaman. Mana shu ham mana shu ovqat yegandan keyin yana aytayapti, berilganini emas, berganini sevishim kerak edi. Berganlari berganga to'siq bo'lmasligi kerak edi. Rostdan berilgan narsani emas, ya'ni dunyoning ne'matini emas, berganini Alloh taolani sevishim kerak edi. Bergan narsalarga muhabbat meni bergan zotga berilganlari uchun muhabbatimga to'siq bo'lishi kerak emas deb. Berilgan narsalarga qo'ygan muhabbatim bergan zotga bo'lgan muhabbatimga to'siq bo'lmasligi kerak edi deb shunaqa chiroyli ta'riflagan. Keyin mana shu hijoblanganimni ko'rsatdi. Ana, mana bunday chiroyli ta'riflagan bir xona deb ta'riflaydi. Inson xonada emas, qalbda rohatlanadi. Har ayolning xonasi qalbi, ayol qalbi birganlari tashqarida. Chiroqish kerak anchi, shuni tushunadi, lekin aytmoqchi bo'libdiki, ayolning qalbi ham bir xona. Agar o'sha qalb chiroyli bo'lsa, shu qalb o'zi taskin topadi. U tashqi biror narsa qidirmaydi. Lekin shu xonasi u tashqaridan qidirib boshlaydi o'sha narsani debdi. Keyin mana shu Maryam onamiz 7 eshikli xonada o'tirgan, o'sha xonani eshiklarini ham shunchalik chiroyli ta'riflagan. Birinchi eshik deydi jo'mardlik eshigi. O eşik egesi İbrahim Peygamber. İkinci eşikimiz Rıza eşigi. Onun mezbanı İshoq Peygamber. Şimdi bana şunu eşiklerle tarif edip gitkim geldi. Ben o kadar anlayacağım. İbrahim Aleyhisselam'ın muhayeti cömert adam bugün. Tavakkal kılıçtanım. Buran bir haybatli işlerdeki koç işlerden bana kımagin. Şunun üçünüm Kalimullah lakabını ogin. İkincisi İshoq payg'ambar deyapti, rizo eshigi. İshoq payg'ambar Alloh taolaning rizosi uchun butun bir hayotini tikkan odam bo'lganligi uchun ham rizo eshigini egasi İshoq payg'ambar deyapti. Uchinchi eshik deb sabr eshigi. Hayotda ham mana shunday kelish kerakligini ko'rdim eshiklarni. Shunchalik chiroyli ekan hayotda ham birinchi o'rinda mardlik kerak, keyin rizo kerak, ya'ni hamma atrofdagilarga ham Alloh taolaning ham rizosi kerak. Uchinchisi qiyinchilik bo'lsa sabr kerak. Sabr eshigi Ayub payg'ambar deyapti. Ayub payg'ambarni Ayub alayhissalom hamma biladi. 32 yildan 37 yildan ortiq muddatda
shunchalik tanalar ochirib, shunchalik bor butlaridan xotin bola chaqasini ayirib, shunda ham sabr qilgan Allohning eng yaqin zotlaridan bo'lgan. Keyin 4-eshigimiz aytibdi bu ishoratni. Ha, hodisalarning ishoratini bilish eshigi. U Zakariya alayhissalom, ki mana Zakariya alayhissalom oldindan biror hodisa bo'lishini bilgan. 5-inchisi qurbat eshigi, eng yaqinlik eshigi Yahyo alayhissalom, ya'ni Yahyo alayhissalom iffat. İffat bo'yicha eng go'zal payg'ambar hisoblanadi. Hatto shu Isho alayhissalomdan ham iffat bo'yicha ko'proq ta'riflanadigan zot. 6-eshigimiz ma'no eshigi. Mana shu men aytib berayotganim sal zerkali tuyulib qolish mumkin. Lekin mana shu har bir eshikni ketma-ketligi ham shunday bo'lishi kerak hayotda. Menimcha, rostdan ham o'shandagina ko'p narsani boy berib qo'ymaydi inson. 7-eshik ishq eshigi. U Masih payg'ambarning qo'lida debdi. 8-inchisi esa bizning payg'ambarimizniki. U faqatgina aytibdi faqirlik eshigi, ya'ni Alloh taoloning oldida o'zini hech emasligini his qilish. Zavr topolmadim de, men shunaqa chiroyli joyini ko'rgandim de, o'sha narsa haqida. Ha, mana mana. Bo'ldingmi? Yep. Ana. Parda yashirar saqlar edi. Parda ayol kishining qo'l qanoti edi. Nomahramlardan saqlanish. Yomon ko'zlardan yiroq bo'lish, hayosini asrash, odobini mustahkamlash uchun parda ayolning jon yo'ldoshi edi. Allohga yetish uchun odob kerak edi. Odob insonda Allohning ismlarini zohir qilardi. Allohning har bir ismi odob oynasida ko'rinardi. Shu uchun odob iymondan edi. Odobning bir ma'nosi hijob edi. Hijob ham bir parda degan edi. Allohdan uzoqlashishning o'lchovi hijobdan uzoqlashish edi. Odob har joyda haqning nurini ochiq ko'rish edi. Inson Alloh nurini ko'rganicha odobni bilardi. Shunchalik ham hijobni katta ta'riflagan narsa ham agar. Lekin endi o'rolmayotgan bir sabab bilan o'rolmayotganlar emas. Umuman imkoni bo'lib turib o'rolmayotgan inson bo'lsa, demak bu uni iymonida muammo borligini ko'rsatib beruvchini shunaqa chiroyli ta'riflab qo'yibdi. Keyin men ikkita joyini o'qib beraman to'liq shunaqasi bilan. Keyin mana bu yer ham shunchalik chiroyli berilgan. Aytibdi, iffatda kishining tarbiya topadigan muhiti e'tiborli. Qanday muhitda tarbiya topganiga qarab inson iffat qiladi deyapti. Bunda bizga deyapti, Shoyb payg'ambarning qizlari misol bo'lishi kerak. Shoyb payg'ambar Musa payg'ambarning iffatini o'rganishi uchun qizdan so'rabdi. Shunchalik erkak kishidagi hayoga ham ba'zida qoyil qolsangizda ba'zi bizda ba'zida emas o'zimizda yo'q. Masalan, o'zimda yo'q narsa mana shu shunaqa chiroyli ta'riflagan mana. Safura Musa alayhissalom ayollarining ismi Safura bo'lgan. Endi hamma bilsa kerak buni. Safura onamiz aytib beryapti, Shoyb alayhissalom Musa alayhissalom kuyov qilmoqchi bo'lib Safuradan so'raganda aytibdi. Safura, uni nima uchun cho'pon qilib olishimizni xohlayapsan dedi. U unda erkak ko'tarishi mumkin bo'lgan toshni olib tashladi. Men birga kelarkanman, uning oldida turib, oldiga tushib olgandim. Menga ortimdan yur. Yo'ldan adashsam, bir mayda toshni ot, shu bilan yo'lni bilib olasan. Bilib olaman va to'g'ri tomonga ko'zlab ketaman dedi. O'sha gap o'ziga qoyil qoldim, shunchalik ham shunday odam payg'ambar bo'lmasa, kim payg'ambar bo'lsin rosa. Oldida endi butun bir jismini ko'rib, bir qizni ko'rib ketishni xohlamasin. Orqada yurki, men yo'lni bilmasam ham sen tosh otib o'sha tomonga yur desang, men o'shaqa yurib ketaman deyapti. Shunchalik ham xayol bo'lganda, hozir ancha emas, juda ko'p ko'tarilib ketganini ko'rinib turibdi. Mana bu yerda yana ham chiroyli qilib yozgan. Bir ayol yoki erkak bir-birovi haqida vafsi ila gaplashmasligi va boshqa kishilar bilan so'zlashganda ham ismlarini aytmasligi iffatning kamolatidir. Biz bir bolani to'g'risini aytganda kursdoshingiz bo'lsa, kimdir so'rasa, ta'riflab berayotganda, ha, masalan, azamatmi, azamat, ha, shunaqa, shunaqa butun bir ta'riflar bilan boshqa odamga aytib beramizda. U hamma degan bo'lgan narsa bo'lsa kerak, bir bola
qiz bolani so'rasa, degan o'g'il to'liq aytib beradi baribir. Hatto shunchalik bo'lgan ekanki, boshqa bir begona odamni ismini og'ziga olmagandik. Men oldinlari kimadir ismini chaqirishdan uyalardim-da, kichikligimda. Uni menga kimdir o'rgatmagan-da, o'zim uyalardim. Keyin yaqin yillar o'shanda, masalan, men uchun kimadir ta'riflash, biron bir bola haqida gapirishga uyatli bo'lmay ketganimda, men shu kitobni o'qib, lekin qoyil qoldim. Keyin yana zo'r joy bor. Mana shu o'sha narsada Boy Musallih salom keltirib aytibdi, xolasiga aytib berayotgan bo'ldim, Maryam onamiz. Bu ilmlarni qayerda o'rganingiz? Alloh o'rgatdi dedi. O'shanda mana shu aytibdi. Musa payg'ambar Misrdan qochib bu yerga kelganda, "Yo Rabbim, menga ihson qiladigan bir xayrga ehtiyojim bor" deb turgan ekanda, o'sha paytda keyin undan oldingi voqea sabab uni Boyga Shuayb alayhissalom mehmon qilishni chaqiradi. Musa alayhissalom mana birinchi ularga yordam beradi. Musa ularning hayvonlarini sug'orib berdi. Qayerdan? Yo'q, bu yerdan boshlaydi. Mana ikkita qiz kutib turgan bo'ladi, o'sha Shuayb alayhissalom qizlari shunchalik aytibdi. Hayo iffatda tengsiz qizlari bo'lgan ekan, o'sha ko'chada kutib turib Musa payg'ambarga aytibdi, "Otamiz keksa, hayvon sug'orishga kela olmaydi. Shunga o'zimiz kelamiz. Cho'ponlar suvning boshidan ketsa, keyin sug'orib olamiz deb kutib turibmiz" debdi. Ayol erkaklar bor yerga kirmaydi. Bu gap erkaklarga ham tegishli. Boshqa jinsdagi kimsa bor joydan uzoq bo'lish iffatni birinchi shart dedi. Xolam shukur deyatin oldi va so'radi, "Keyin nima bo'libdi?" Musa ularning hayvonlarini sug'orib berdi. So'ng bir soyaga chekindi. Qizlarga yordam berdi, lekin gaplashmadi. Qizlar ham uning xizmatiga rahmat aytishmadi. Chunki bu xos ayol va erkakni bir-biriga yaqinlashtirardi. Qizlar ketgan edi. Misrdan qochib bu yerga kelgan Musa payg'ambar charchagandi. "Yo Rabbim, menga ihson qiladigan har xayrga ehtiyojim bor." Xolam mag'zunlik bilan qararkan, "Payg'ambarlarning og'ir hayoti" dedi. "Ha xolajon, nafs qobig'i mashaqqat bilan parchalanadi." Musa duo qilishi bilan qizlardan biri uyalib keyin uning yoniga keldi. Otasi hayvonlarni sug'orish evaziga haq bermoqchi ekanini aytdi. Eng mana shu yer shunchalik ham chiroyli yozilgan rostdan. Qizlarga yordam berdi deyapti, lekin gaplashmadi. Birinchi, hayvonning shunchalik chiroyliligi. Ikkinchisi, qizlar uning xizmatiga rahmat aytmadi. Chunki bu ayol va erkakni bir-biriga yaqinlashtirardi. Shunchalik ham xayol bo'lganki, rostdan yaxshi chiqqan uchun ham rahmat aytsam, bu ko'nglida bir narsa hosil bo'lmasin, nomahram menga bir yot qarash qilmasin deb shunchalik ham hatto rahmatini ham aytmagan ekanda, shunaqa ham chiroyli nima deydi, xayol bo'lishini ko'rib inson xayoliy bo'lgisi kelib ketadi. Mana bu yeri hammasidan ham zo'r yozilgan joyi. Tilning, ko'zning, qo'lning, oyoqning butun a'zolarining iffati bor. Tilning iffati behuda gaplashmaslik. Ko'zning iffati haromga qaramaslik. Uni Alloh uchun tafakkurga ishlatish. Quloqning iffati harom jumlalarni eshitmaslik. Oyoqning iffati harom sari qadam tashlamaslik. Doim Alloh yo'lida yurish. Ayolning iffati uni nomahram soyasini yaqinlashtirmaslik. Qirning iffati undan boshqasini zihindan quvishdir. Shunaqa chiroyli tarflangan ekan, rostanim. Hamma yeri o'zining iffati bo'ladi. Hattoki deyapti, fikram biron bir nomahramni xayolidan chalg'amaslik kerak. Xayol ham chalg'amaslik kerak deyapti. Endi tana a'zolarimiz va tuyg'ularimiz iffat muammosi bo'lsa, ayol va erkak bir-birini ko'rishdan saqlanmaydi. Hammasidan oldin ayol bir erkak. Hammasidan eng muhimi deyapti, aslida bir yerning iffati muhim deyapti. U qalb iffatidir. Agar qalb iffatli bo'lsa, qolgan hamma a'zo iffatli bo'ladi degan. Agar 11 bo'lib ketsa, kim kechib ketsa, mana shu ikkita o'qib bermoqchi bo'lgan joyimni o'qib beraman. Olovdagi gul. Bu menimcha eng kerak joyi. Mana shu yerini kim ishlab bo'lsa, o'zi bizda kam qolib ketdi oxirida, bilaman, lekin kimgadir manfaat yetsa deb gapiraveraman.
Ma eng oxirgi o'sha joyimni juda ham yoqdi. Olovdagi gul. Bolam, Maryam, sen o'z hayotingni gapiryapsan. Boy gapirib bergan ifoda haqida gapirgan narsang o'zingniki deyapti-da. Xolam, Maryam, sen o'z hayotingni gapiryapsan asli. Bu masjidda sen nechta o'g'il bola borligini bilasanmi deya so'radi. Bilmasdim. Javobsiz qolgan savolga o'z javob berdi. 400 ta. 10 yildan beri shu yerdasan. Birortasining ismini bilasanmi? Yo'q. Birortasi bilan gaplashdingmi? Yo'q. Birortasini ko'rdingmi? Yo'q. Bu yerda erkaklar borligini xayolingdan o'tkazdingmi? Yo'q, xolajon. Alloh Quddusdir. Yo hay. Yo Quddus deb ham qalbimizni, ham xayolimizni kirlatsak soxtakor bo'lmaymizmi? Xolam yuzimga kulib qaradi. Robbimga iffatsizlik qila olmayman. Qalbimga, ko'nglimga, xayolimga tushadigan narsa Robbimga nisbatan iffatsizlik bo'ladi. Har doim yomoni deyman. Qalbimda o'zidan tashqari hamma narsaga to'siq qo'yaman. Nomahramning kirishiga mani'a bo'laman. Qalbimni Asmoil Husna saroyi bo'lishini istayman. U yerda Robbim borligini shunday his qilamanki, Robbim borligini shunday his qilamanki, o'sha lahzadagi xayol meni sajdaga ketkazadi. Olam uzun ko'ylagini qamarib o'tirgan yeridan turdi. Ketar payt edi. Maryamam, sen Hafiz ismining timsoli, Quddus ismining oynasisan dedi. Ikkalamiz ham tik turgandik. Xolam qo'llarimdan ushladi. O'zining ko'zlariga o'xshaydigan qora ko'zlarimga boqdi. Xuddi gapi bilan duo qiluvchi onaga o'xshardi. Maryamam, Maryamam dedi. Xolamning ko'zlaridan oqqan yoshlar hovuchlarimdagi qo'llarimga tegdi. Bahorning yangi chechagiga kuz yomg'iri tushgandek edi. Qo'llarimni hovuchlar orasida silab mehr ko'rsatardi. Sen ilohiy chechaksan. Alloh seni bir guldek yetishtirdi. Sening ma'naviy iforing qiyomatgacha ayollarni xushnud qiladi. Sen ayol dunyosining iffat gulisan. Sen ayollarning hayot tojisan. Dunyo tuprog'ida ochilgan oxirat gulisan. Bugun gullar rang butun gullar rang oladigan odob chechagisan. Sen farishtalar suygan chechaksan. Gullarning eng go'zalisan. Hech bir nomahramning nazari bog'lanmagan mahramiyat gulisan. Asmoil Husna gulisi. Robbim yetishtirgan ayollik gulisan. Qalb chechagisan. Sen iffat qalbsan. Endi bundan ortiq bir agar ayol chechagim yo'qchi, not tarif bo'ladi. Keyin mana bu yerni o'qib beraman, keyin savolga o'tib ketamiz doimgidek. Javhara koinot planiyatdi. Jamlik haqiqati dedim. Jam haqiqati butun fikrni, niyatni Allohning huzurida to'plash, ayriliqni, uzoqlikni ketkazish. Bu haqiqatga erishilganda duolar darhol qabul bo'lardi. Ibodatlarim koinot bilan jamu-jam edi. Mehrobim butun olamlar bilan. Vaqt oqshom etagiga tebranib turgandi. Kun ma'naviy yorug'liklar uchun to'planarkan, ruhimning ma'naviy olam yo'llari ochilayotgandi. Borliq uchun kech yetarli edi. Tun bo'lmasa borliq qusurli. Ibodat tamsiz, bandalik oqsab qolardi. Inson kechaning sirini qalbdan topishi bilan boshqacha bo'lardi. Tunlarimni g'aflat qorong'iligidan uzoq qilgani uchun Robbimga shukr qildim. Mehrobim qora nurning tebranishi dedi. Qandaydir bir holat meni cho'chitdi. Farishtalar oydinligi va forlarini bilardim. Bu esa boshqacha. O'ng tomonimga qaradim. Qo'rquv ichimga lov etib yondi. Ko'zlarim chorasiz, tizzalarim madorat ketgan. Tilim so'zdan qolgan. Qo'rquvni bir onda butun a'zolarim bilan ilk marta his qildim. Ro'paramdagi yosh yigitga qo'rquvdan titrab qaradim. Hujramga Zakariyo payg'ambarimdan boshqa hech kim kira olmasa, u bilan ham faqat parda ortidan gaplashsam, bu kim bo'ldi? Qanday kirib keldi? Bir lahza yo'q bo'lishni, yo'qlikni his qildim. Shunchalik bir inson nazar solishdan qo'rqib o'lib ketishni ham xohlash bunaqa xayol hamuni ham bo'lmaydi. Nasib qilsin lekin shunaqa. Bu bir yosh uchun og'ir tahlil edi. Ayniqsa iffati mustahkam qizning boshiga tushadigan eng yomon narsa edi. Ko'zlarimda gunoh aks etishdan qo'rqib nazarimni yerga soldim. Ko'zimga bir harom boqish tegmasligi kerak edi. Bu ko'zlarim bilan Robbimni ko'rishni xohlarkanman, u yerga qanday gunoh tegsin? Basirning oynasi shu ko'zlar emasmi? Uyaldim.
uyatımını korkuğum basıp ketti, korktum. Ayol kişi bir erkek bilen yolguz kalıştan iffat kadar korkardı. Her zarım korku bilen dırdır titredi. Yusuf Züleyha'dan korkan dek korktum. Yusuf kaçken idi, men kaçış üçün ayaklarımda kuş, men kaçış üçün ayaklarımda kuş, tanımda can tapalmadım. Ayol ismi Hafiz'nin sarıydı. Bu isimge taht düşürüşten ayol kişi korkuş gerek idi. O isimnin bir oynazıya hem dağçısı arşlarzaya geledi. İsmi Hafiz hijab edi. Allah'ım, Peygamberin Yusuf senge sığınken dek men ham senge sığınamın. Rabbim, iffatımge düşedigen noktadek dağdan senge sığınamın. İffat dağı düşken bir ruhke manevi yollar bir geledi. Oğlumu topladım. Goyak kaynat bilen birge toplandım. İffatımda cemlendim. Kiçireydim, jünciktim, mim buldum. Barlığım mimnin sacda haliga eylendi. Ruhum o şey eşikte sacdaya ketti. Korku acizlikimi aşkar kaldı. Korku bilen bütün azalarım içimde toplandı. Korkunun cemleş sırrını birinci marta his kıldım. Rabbimin huzurda titredim. Korkudan Rabbimge kaçtım. Barlıktan çıkıp yer o köklerden otup onun huzurda yokligim bilen bar buldum. Allah'ım, senge sığınamın. Roparamdaki git menin ne kadar korkanımını gördü, onge aittim. Men Rahman'dan senden panah berişini sorayman, agar taqvador bo'lsan. Men senge bir pak oğul hadiye tüşün Rabbinin elçisiman xolos. Mende qayoqdan oğul bo'lsin. Men bashar tegmagan bo'lsa, menge bashar tegmagan bo'lsa, men bir vuzuq ham bo'lmasam. Ana shunday Rabbin aytdi. Bu men uchun osondir. Uni odamlarga belgi qilishimiz uchun hamda bizdan rahmat bo'lishi uchun bu hukmi chiqib bo'lgan ishdir. Rabbimning buyrug'iga itoat qildim. Ichimdan olamlar to'plangandi. Qiyomat shunday bo'ladimi? Bir kichik borliqda hamma narsa jam bo'ladimi? Koinotning naqadar kichik ekanini tushundim. Koinotdan ochdim. Bugungi siqilishdan ruhimning marhizi chaqildi. Ashir shunday bo'ladi deb o'yladim. Ruh mag'zi qobig'ining chaqishi uchun olamlarning qobig'i jalol yorilishi kerak edi. Ezildim. Go'yo butun olamlarning ostida badanim kulga aylandi. Og'irlik ta'sirida nafas olishga ham qiynalib qoldim. Yigit mendagi ruhiy holat o'nglanguncha kutdi, tin oldim. Begona turgan yeridan qimirlamay men tarafga yurdi. Faqat fufladi. Yigitni Robbim yuborganini angladim, ehtirom bilan turdim. Manaviy qo'rquv ichimga yurdi. Qo'rquv ichimda jalol, qo'rquv ichimda jamol, arshning qo'rquv ruhimda kamol bo'ldi. Yigit faqat fufladi. Bir shifo duo ila shuf degandik. Manavi shivirlash bilan fufladi. Bir yelpig'ichni tebratgan kabi qo'rquvni, qudratni nafas qilib fufladi. Bo'l amrini havo bilan olib kelgandik. Hayotni qo'rquv bilan fufladi. Hay ismini ichimga solgandek bo'ldi. Koinot javhari menga tushdi. Jalol va jamolning barzaxida edim. Titradim. Qasi men bugun aytmoqchi bo'lganim shunday. Bugun o'qib berganim bir nomahram bola oliy bo'lgan, shunchalik iffat qilgan onalarimiz lokin, demak ayol kishining yuksakligi iffati qadar bo'lishi bundan ortiq misoli bo'lmaydi. İlhan şu yerden misiniz? Ana böyle şu yerden. Maza kıldım rastı. Savallar götemez mi? Yok ki devam ettiresiz mi? Yok. Savall götelik böyle de uzun şun çeviyeden etken. Onu ben oku çıkan başka da uzun oku gene. Lekin ben bugün yapmak şu bugünüm. Aytaman ku nutqim o'lib qolyapsa, ichimga bir yomonlik tushayotganini his qildim. O'zimni norozi bo'lsam gapirgim keladi ko'proq. Shunga sizga aytdim. Bunaqa qilaman deb. Lekin sizga keni to'xtatib qo'yman, gapiraman. Xo'p. Unda shu hozirdan hozirgi, ya'ni siqib bergan suhbatingizdan kelib chiqqan savol. Bu o'zimniki, qolganlarnikini ham eshitamiz. Kam kishi qoldik. Qalb iffati nima, u qanday bo'ladi o'zi? Uni qanaq qilib rivojlantirsa bo'ladi? Umuman olganda qalb iffati nima?
narsani ega odamdan so'rash kerak edi. Men ega emasman, lekin o'qigan kitobim bo'yicha aytaman. Shunaqa hayoki u bor insonning qalbiga yaratganidan boshqasi kirib kelmaydi. Agar kirib kelsa ham o'rni Allohchalik bo'lmaydi. U kirib kelgan odam ham begona nomahram bo'lmaydi. Buni ortiq javob bera olmayman. Eng muhimi qalb ifati bo'lgan odam hamma narsada Allohni ko'radi. Hamma narsa yaratganini ko'radi. Shuning uchun ham unga biron bir gunoh qilish shunaqa qiyin bo'ladi. Kerak bo'lsa gunoh undan qochadi. Maşallah, mazza qildim lekin. Qolganlar ham savol bersin, keyin men yana ikkita savolim bor, ularni beraman. Bormi savollarimiz qolganlarda? Menimcha jim bo'lganiga qaraganda qolganlarda savol yo'q. Buni ancha avval guruhga yozib qo'ygandim. 2 kun avval menimcha yoki 1 kun. Ne'mat nima? U ya'ni ne'mat oxiri bor. Ha, albatta ne'mat oxiri bor. Ne'mat oxiri bo'ladi. Har qanday ne'matni. Bir insonga berilgan ne'mat jonini uzilgan ke olinadi. Lekin ne'matni cheki bo'lmaydi. Men chek bilan oxirida odamlarga tushuntirib chasib ketaman. Biror narsaning oxiri bo'ladi hamma narsani. O'lim hamma narsaning oxirgisi. Insonning o'sha bu dunyodagi rizqi o'lim bilan tugaydi. Lekin ne'mati cheki bo'lmaydi. Alloh taolo shunchalik yerda cheksiz qudrat bilan yaratgan. Shuning uchun ham hech bir ne'matning cheki yo'q. Tugaydi ne'matlar, lekin Alloh bergan ne'matlar cheki bo'lmaydi. Sanog'i bo'lmaydi, to'g'ri. Aynan siz uchun eng oliy ne'mat nima? Iymon. Faqat iymon. Agar o'sha bo'lmasa, hech narsa bo'lmaydi. O'sha bo'lsagina odam odam. Alloh taolo shuning uchun menimcha shunchalik tenglikni yaxshi ko'rgandan har qanday inson yaratib turganda iymon ne'mati bilan yaratadi. Faqatgina iymon sug'urilib boradi har bir gunohda. Shuning uchun yo'qolib qoladi. Iymonni yo'qotib qo'ymay deb duo qilish menimcha shunday. Maqolalarga, duolarga e'tibor bersak ham ko'p shunga ahamiyat beradi. Eng muhim iymon. Kurkun mana hammamiz o'lamiz-ku. Kimdir 70 yil yashaydi, kimdir 50 yil, kimdir 20 yoshida o'lib ketadi. Siz uchun endi o'sha umringiz tugaganida o'sha tugashidagi eng oliy, eng oxirgi, eng yaxshi ne'matingiz, ya'ni nima bo'lishni xohladingiz aynan siz? Hamma ibodat bo'lishni xohlaydi, menimcha, chunki oson. Ibodat bo'lish oson. Men shunaqa hisoblayman. Eng so'raganim shu kalima bilan jonim olsin, lekin ibodatsiz bo'lishni xohlamayman. To'g'ri, men namoz to'g'ri. Ma'lum bir asar yozib tugatdi, oxirgi satrni yozayotgan bo'lay, yoki to'g'risini xohlasam, uzoq yashash xohlayman. Chunki men uchun umr juda ham qisqa. Men har kuni shuni o'ylayman. Umr qisqaligini. Buni yaqinlarimni yo'qotishdan qo'rqaman, shuning uchun menimcha. Oxirgi go'shimgacha ham lekin operatsiya qilib, shunaqa doktor bo'lsam, ishimda yurish xohlayman. O'sha ishimda o'ylayman. Kimdir roziligini ustida o'ylashni xohlayman. Chunki ibodat o'zim uchun. U qiladigan amalim kim uchundir bo'ladi. Faqat o'zimga naf bermaydigan narsani ustida o'lishni xohlayman. Hammaga naf beradigan narsani. Shu ko'p meni sekretimni so'raysizda, lekin mashalloh.
Keyingi savolga o'tayman. Azob nima va aynan u nima uchun bor? Azob nima va aynan u nima uchun bor? O'zim fikrim aytaveraymi endi. Men bir katta naqa naqa fikrlamayman, o'zimda bor bilim bilan fikrlab aytaman-da. Albatta, men bilgan ancha insondan, ya'ni ustozlarimdan tashqari ancha yaxshi fikrlisiz deb o'ylayman. Sizning fikringiz ham xohlasangiz umumiy qilib ayting. Mana endi Xudo qodir qancha, hozir men uchun azob ko'proq hayotimda ham. Lekin ikkita azobga bo'lgan jihatim, birinchi o'rinda juda ham hurmat qilaman. Hatto eng hurmatlaydigan martlik bo'lsa, keyin azob hurmatlaman. Inson azoblanib yashash kerak. Hatto azoblanish deganda azob bilan emas, o'zini ayblab ayblash ham shu oxirgi nuldan shu darajaga yetib bormaydigan har kuni o'zini tergab azob bilan yashash kerak. Azob borligi shunaqa yaxshi narsa. Qiyomatda ham azobi borligidan, jahannam azobi borligidan qo'rqib ham yaxshilikka rag'bat hosil qiladi odam. Demak, azob yaxshi tomoni juda ham ko'p ekan. Ikkinchi tomoni bitta yomon tomoni bor. Azob bilan yashayotgan paytda ba'zan odam ko'ziga azob ko'rinadi. Rohat ko'rinmay qoladi. Shu yomon narsa. Hamma narsada oxiri mayli yaxshi. Rahmat bilan umid orqa holda qilish keyin gunohkor taraf bo'lmoqchi emasman. Biron bir narsadan juda qattiq azoblanganda, ish bo'lmaganda odam boshqa narsani yo'lini to'sib qo'yayotgan bo'lsa, o'sha azobli narsa umidni ishga solish kerak. Menimcha bu tibbiyot talabalari orasida ko'p bo'ladi, lekin boshqa odamlarga nisbatan o'zi stressda, agar hayotida yana bir stress bo'lsa ikki barobar. Keyin umuman diniy qarashlari mavjud talaba bo'lsa uch barobar. Keyin atrof muhitda bo'layotgan narsalar ko'rsa to'rt barobar ortib boraveradi azobi. Shuning uchun ham azobni yaxshi tomoni juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Yomon tomoni shu rohatni ko'rmay qoladi odam. Azob to'yilib qoladi faqat. Rahmat kattakon. Oramizda kimdir savol bormi yana? Hamma jimligiga qaraganda savol yo'q. Keling men bitta savol aytay. Meni anchadan beri qiynaydi. Chat ham o'tkazdik bunga. Lekin chatda Siz menga qiziqish bilan ovora bo'lib qolmaydi lekin. Yo'q, sizga qiziqish emas. Umumiy holatda. Umumiy holatda yechim olishni xohlayman bunga. Bassin menga azob beradimi? Misol uchun men shunaylarni bilaman. Besh vaqt namoz o'qiydi o'zi. Kerak bo'lsa qiz ham besh vaqt namoz o'qiydi. Lekin nomi haramlik chegarasini bilmaydi-da. Namoz o'qiydigan yigitlar ham, juma namozidan qolmaydiganlar ham qizlar bilan gaplashadi-da. Ya'ni nima uchun bular bunaqa nima bor? Bitta o'rtog'im bor, o'zim bilamanda gaplashsin. Rosa bilmaganga olamanu yonda ma'lumot qilaveraman. Qiz bola bilan gaplashsang unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, nomihram bilan gaplashish kerak emas. Agar rosa ham gaplashging kelsa, uylan, qiyin emas uylanish, nikoh qilish deyman-da. Keyin bir kun aytib qoldi-da o'sha Ilhom dedi, siz to'g'ri aytyapsiz dedi, gunoh, lekin dedi men ertaga uylanayotgan ayolim, farzandlarimga ona bo'ladi. Men shunchaki uylanib qo'yib indamasdan tashlab keta olmayman-ku, keyin menga yoqmay qolsa yoki ya'ni shunday qarasangiz aqlga to'g'ri keladigan narsani aytyapti, ya'ni men bilishim kerak, uylanayotgan qizim qanaqa bo'lishini biz avvaldan bir-birimizga moslashishimiz kerak. Shunchaki tanimagan, bilmagan qanaqangidir qizga uylana olmayman-ku deb aytyapti-da.
Keyin xop deb qo'ydim. Lekin nimaga biz yoki aynan o'g'il bolalarmi tavakkal qila olmaydi o'sha. Bunaqa joyda aslida Allohga bo'lgan tavakkal bo'lish kerak emasmi? Nima bo'lsa bo'ldi. Allohim o'zingga tavakkul, menga yaxshi qizni ber deb istixora qilib yoki qanaqangidir Allohdan so'rasa, Allohdan nima so'rasa beradi albatta. Nega aynan o'g'il bolalarda yo'qolib qoldi? Faqat o'sha qiz bola bilan o'g'il bolalarni gaplashishiga bu yerda asosiy sabab o'g'il bolalarmi yoki qizlarmi? Asosiy sababchi kim bu yerda? Nima deb o'ylaysiz bunga? Va buni oldini olish uchun siz, men, qolganlar nima qila olamiz? Yaqinlarimiz uchun nima qila olamiz? Tushunmadim. Odamdan so'radingiz, lekin odamdan so'radingiz, lekin o'zimni o'ylaydigan javob aytaman bitta narsa. O'shanaqa bolalarga hech qachon qo'shilmaganman, qo'shilmayman. Bilib ko'rish kerak, o'qib ko'rish kerak. Chunki ko'rib ham, vaqti yashab ketgan insonlar ko'p. Agar u Qur'ondan bo'ladigan bo'lsa, Nisa surasida aytilgan pok ayollar uchun pok erlar, xo'p, u narsaga birinchi sabab o'ziga ishonmaydi o'sha bola. Har qanday o'sha naqa bola 100% ishonmaydi. Ko'ring, o'sha bola ishonmagani uchun ham o'sha qizni qidiradi. O'zidagi narsaga ishonmagani uchun ham qizdan qidiradi, yaxshi qiz qidiradi. O'shaning uchun ham gaplashib-gaplashib ko'rib, eng yaxshisiga to'xtaydi. O birinchi sabab bo'lsa, o'shanda aytilgan narsa bor. Garchiki ayollaringiz yomon bo'lsa ham, sabr qiling. Siz yomon ko'rgan narsada Alloh yaxshilikni istagan bo'lishi mumkin degan sura bor. Men o'sha narsaga amal qilaman. Hayotimda ham o'sha narsani istaganman. Faqatgina istagan narsam o'sha bo'lgan. Endi bo'layotgan hayotimdagi narsa bilan boshqachadir. Anaqam, lekin niyatim faqatgina o'sha to'yni avval bir marta ko'rib, to'yim bo'lib ketishini orzu qilganman doim. Sababi chunki inson o'zini oldingi va keyingi hayotiga ko'z yetolsa, hech keragi yo'q. Bir umr yashayman, juftim shunaqa bo'lishi kerak, shuni bilishim kerak deyish mening uchun mening nazarimda keragi yo'q. Agar aybdor qidirayotgan bo'lsa, aybdor faqat inson bo'ladi. Uning shaytonning aloqasi yo'q aslida bu yerga. Bu odam nafsi to'xtata olmasligi. To'g'ri, ba'zida achinish ham bo'lishi mumkin ikkinchi tomonga. Boshlanib bo'lgan narsaga baribir ayblarini biladi odam. O'sha aybi uchun ham to'xtatmasligi mumkin. Lekin aybdor ko'proq o'g'il bola bo'ladi. Chunki qiz bolani aql kalta bo'ladi baribir. O'sha narsani bilish kerak, tan olam o'sha narsani. O'g'il bolalik fikrlay olmaydi, o'g'il bolalik yurakli bo'la olmaydi. Mana yozib qo'ydi o'zi nozanindir baribir. Qiz bola nozik bo'ladi. Birovda ko'ngliga xatlab o'tib keta olmaydi, xatlab o'tkisi kelgan paytda ham irodasi yetmaydi. O'g'il bola aybdor bo'ladi, chunki o'g'il bola qat'iyatli bo'lishi kerak bo'ladi. O'sha narsa chegaradan chiqish bo'lyaptimi? Tez uylanish kerak. Imkoniyati bormi? Boshqa narsaga qaramasdan tez uylanish kerak o'sha narsaga. U yoqtiryapti, ko'ngli anaqa o'zi dinni tushunmasligi aslida hamma narsani sabab. Mana shunchalik bir payg'ambarlardan o'tib so'ragan bo'lsak, bir so'raganingda ko'nglingda bir narsa deymi? O'sha ayolga uylan degan. Bu o'sha ko'ngilga anaqa qo'yishdan uchun ayol boshda bo'ldi. O'sha yoqib ketgandek tuyuldimi senga uylan? Bu chunki nomahramlikda anaqasi ko'p. Odam biladi zina uchun 70,000 yil jazolanishini. U oxirat qisqadek ko'rinadi, lekin aytilgan o'zi oxirat bir kun bo'ladi, lekin shu qadar uzun kun bo'ladi deb. Xuddi shunday ekan, hamma biladi aslida. To'g'risini aytgan hamma o'zimiz ham bilamiz. Nima gunoh, nima to'g'riligini. Amal qilish kelganda o'sha bilgan narsalar chiqib ketadi. Shuning uchun men faqat duoda amal qiladiganimni bildir. Amal qilolmasam bildirma. Chunki baribir bilmaganingga ham jazolanasiz-ku, bilgan narsaga amal qilmaganchalik jazolanmaydi odam. Lekin aydor bab o'g'il bolalar shuni aloqa qilmang. Tag'am keyin mendan o'g'il bolalar xafa bo'lib qolmasin, lekin bab o'g'il bolalar bo'ladi. Chunki oilani ham o'g'il bola boshqaradi-ku. Hayotda ham o'g'il bolaning o'rni boshqacha.
Alloh taolam erkak kishiga ko'proq quvvat, kuch bergan. O'shani vaqtida ishlatmasa, o'g'il bola edi. Endi qizlar ham bo'ladi, xafa bo'lib shunaqa qiladi, lekin gunoh payti ko'ngilga qaralmaydi. Gunohga sabr qilish kerak emas. Başka savaliz yok mu Orhan? Yok, ben de savaltı geldi. Benim çok koyanlar değil mi savalı? Nasıl savalları cevap verdin Mahir? Ha, elbette. Konuyu gizlemeye kapatıp, anakımayı sorup kalmayın ya, bilmem. Yok, rastı yakışı cevaplar aldım. Kattakım rahmet. Allah razı olsun, ilmiz yine de ziyade olsun. Demek ki yakışı niyetleriz olsa, hamması geyetin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan neme yamanlıktan panah sonra gelin olsa, o şeylerden sizge panah tılap kalamız. Allah razı olsun, ilmiz yine de ziyade olsun. Kattakım rahmet. Maşına kaçatlarda yine aziz min spikirlik kılamandın. Siz de muhlisleriz ki olduğu böyleyim hemen grupta. Fakat. Rahmat kattakam. Sağ olun.